Xayrli kech, hammaga salom. Bolalar avtobomu tako atchayni muxlislari va bizani kuzatib boradigan har bir obunachimizga salom. Tako mehmonlarga salom. Bugun sizlar bilan gaplashadigan avtomobilimiz bu juda ham kuchli avtomobil hisoblanadi. Bu faqatgina gapda yo boshqa narsada emas. Uje video nomidan bilganingizdek, bugun VAZ-2105 to'g'risida gaplashamiz. Va bu avtomobil bergan rezultatlarni sizga ko'rsatamiz va har bitta qo'yilgan poygasini videosini oxirigacha videoni ko'rsanglar, ko'rasizlar, xudo xolasa hammasini videolarni qo'yib ketamiz va bu avtomobil to'g'risida 07 bilan 05 farqi nimalarligini sizga ko'rsatib beramiz, xudo xolasa va 2021 yilda xuddi shunaqa avtomobil qursanglar yoki sotib olsanglar bo'ladimi, yo'qmi degan savolga javob beramiz, xudo xolasa. Videoni obzori boshidan bitta yaxshilab o'tirib olamiz, chunki sizga yopishtiradigan mashina bo'lgani uchun yopishib qolmanglar. Shuning uchun xijolatxonada bo'lsanglar ham yaxshilab o'tirib olinglar. Videoni endi boshlaymiz. Ko'rinishidan bitta ko'ramiz. Absolyutni standartni variantda qando zavoddan chiqarib berganmiz, xuddi shunaqa. Faqatgina buni ni standartni deyish mumkin. Bitta mana mana shu disklardan ko'rib o'tishingiz mumkin, shu avtomobil prosta diskga qo'yilgan deb o'ylashingiz mumkin. Chunki boshqa hech qanaqa buni ya'ni bu ko'rsatadigan avtomobil rezultati xuddi shunaqa avtomobil yurishini ko'rinishdan aytib bo'lmaydi. Ovoz uchun sal uzr so'rab qo'yamiz, chunki sal shamollaganmiz. Orqalardan ham bitta ko'ramiz. Orqalardan ham absolyutni stoku variant. Nomerini ko'rsata olmaymiz, chunki nomerini ko'rsatib bo'lmaydi. Shuning uchun nomerini ko'rsatmasdan shuni avtomobilni o'zini ko'rsatamiz. Mana bitta avtomobilning ko'rinishidan ko'ramiz. Chunki bu avtomobilni birinchi o'rinda ko'rinishi emas. Bu avtomobilni birinchi o'rinda mana Mamiyoda turgan vashin tako kabila, ya'ni jirebets, Mustang degan jirebets yuragini asosan gaplashamiz. Bo'tda yuragi juda ham baqvat, ya'ni Xrabro serce degan kino ko'rgan, xuddi o'sha kinodagi Xrabro serce mana mashinaga olib kelib qo'yilgan. Shu avtomobilni bitta o'tirasizlar, buni yurishini ko'rasizlar. Bu avtomobillar orqa farasini va nomerini juda ko'p avtomobillar ko'rib keldi. Bu narsani men o'zim ham anchadan beri shu avtomobilga nima bo'ldi, shu avtomobil egasi bilan tanishib bo'lib qoldik. Ustuniga Abdushur rahmat aka, mashinangizni berganingiz uchun, chunki ko'p obzorchilarga bermasdan imini bizga berdilar. Alloh rozi bo'lsin. Akajon rahmat kattakon. Endi esa birinchi bo'lib hozir VAZ-2105-07 dan qanaqa farq qilishini sizlarga ko'rsatamiz. Hozir shundoq kelasizlar. Mana kelganingizda bo'tdi 07 dan 05 mana mana oldida amblisovkalari farq qiladi. 05 sal boshqacharoq bo'ladi. 07 da sal mametigacha ko'tarilganroq bo'ladi va nikelli bo'ladi. I mana bamperlarda farq qiladi. Qolgan tomonlama katta nima desa bo'ladi, farqlar uncha yo'q. Chunki shundoq men o'zim ham boshida avtomobilga yaxshi tushunib turibman, lekin boshida ko'rganda men 07 deb o'ylaganman. Keyin ustimdagi o'zlar egasi 05 degan aytganlar. Avtomobil 2006-yilda ishlab chiqarilgan, xuddi shu bizda turgan avtomobil. Lekin 2006-yildan beri bu yerda juda ham katta o'zgartirishlar kiritilgan, ya'ni o'zgartirish yana bir bor qaytarib o'tamiz. Yuragiga xuddi shu nima desa bo'ladi, Mustang. Bu avtomobilni biz Mustang deymiz. Dominik Toretto bor-ku Forsajdagi. O'sha oka ham kelib turib, ana muscle car'lar shu mashina bilan tursinlar. 400 metrga ashinaqa qiladi, bor-ku, lekin yig'latavoradi 400 metrga. V8 motori bo'lsa ham. Vasha, agar kimdir shubhasi bo'lsa, shu avtomobil qanaqa yurishi bo'yicha bemalol kelinglar. Okam sizlar bilan ham turib oladilar, agar farqi yo'q, agar prosta yig'lab ketishingiz mumkin bo'ldi, chunki bu avtomobillar juda ham ko'p videolar tarqab ketgan, ya'ni qanaqa videolar, yaqinda Mercedes Benz 5 litrli dvigateli bor Mercedes Benzlar bilan ham qo'yib ko'rdilar. Bu xuddi biz obzor olgan Mercedes sal boshqasi, lekin xuddi o'shunaqa motorligi bilan qo'yib ko'rdilar, uni ham oldilar. Ya'ni 800 metrga ham 400 metrga emas, abyom уже keyin 1 kilometrdan keyin to'g'ri o'tadi, ungacha bu avtomobildan o'ta olmaydi. Abshivkalar to'g'risida gaplashamiz. VAZ-2105 avtomobilni abshivkasi 07-niki o'xshab ketadi. Mana bu yerda abshivkalar yumshoq, tepasi жёсткий пластик. Ну, mayli, bu endi oddiy Жигулиның abshivkasi. Bitta shundoq o'tiramiz, xudo xolasa. Mana Mametda datchik mana nimaligini okalar shundoq mana shu kommentariyda yozib qoldirasizlar. Shu datchiklar nimaligini. Shundoq o'tiramiz. Husnigan bo'ylar menikidan uzun bo'lgani uchun vashim uzoq o'tiribdilar. Shunga sal oldinroq surib ko'ramiz, xudo xolasa. Bu mashinani mana sizlar ham vashincha o'tkazib yuribdi. Ana Gentra'dan bilasizlarmi? Gentra oldik-ku,
sali doğru etmeyen idi. Bottuğuna kama sizden ise avtomobil yenge bu olmasa hem leken sizdenler cüdeyem yumuşak yürüp de rullar standart ne kan dozu avut çıkarıyor. Fakat kino sütüke koca tiki koyan ekerle buldu. En neyse hud dozum mu arkamda oturup koramayım. Şu 0.7'den farkı var mı yok mu koramıza. Oho! Arkaya oturgen de joy cam. Doğrusunu yetiş gerek. Bu da sizden yatık silengen uçun. Bu da joy cam roğak. Lekin otursayla tak normalli. Tepeye patologa başıyla tepe koyduk. Lekin çidese boladı. Şimdi bu avtomobilde aslında fakat yine şu keçkura alıp çıkıp basıp yürgenler uçun. Ja unchali komfort ham kerak emas, chunki bu avtomobil faqatgina sportga qurilgan. Bo'ldi, boshi hech qanaqa narsa qilinmagan. Lekin buni ko'p gapirmasdan hozir ichiga o'tiramiz, ichiga o'tirib sekin haydab ko'ramiz, azizgina takov bosib ham ko'ramiz. O'shandan keyin undan keyin sizlar aytasizlar qanaqa yurishini xohlasa. Qani bo'lar, boshlanchi sakrimizga ketdik. Ana avtomobil ichiga ham o'tirib oldik. Bu yerda ko'rib turganlardek avtomobilda hamma narsa standartli, ya'ni hech narsa o'zgartirilmagan. Mana bu zavoddan qandoq tarpetkalar chiqqan bo'lsa, xuddi shunaqa to'g'ri tarpetkalardan ovoz chiqadi. Jostki plastik hamma yerda bu yerda zo'r narsalar qo'yilmagan premium class, chunki avtomobil 80-yillar texnologiyasi bo'yicha chiqqan avtomobil bo'lgani uchun bu yerda hamma narsa takor radnoy turibdi. Mana boyga sizlarga aytgan narsa takor chiroyli bo'lib bitta yonib o'chdi. Yani korusla yakında gördüler mi? Ben şu numaraligini komentarda yazıp kaldırırsa tabi kızıp kalmışlar var o zaman. Yani maşına zavattan kıldı yok da halısı. Şimdi ise faralan yok amca. Bizde faran katta yok hadi. Yanda. Avtomobilni zavod ham qo'yib oldik, sal qiynaldik, xususan ham o'zlari ko'rsatib berdilar. Remellarni taqib olganmiz uje, tak farani yoqamiz, xudo xolasa faralarga LED qo'yganlar. Mashinani bismillah rahmon rahim deb sekin haydashni boshlaymiz. Oho! Böyle bitti her şey tamam, maşine başım küçülü. Basıken basıp koramız o kelime mahlukku başım karoçu bitti. Atmosfer ne diye gitsin bunda. Lege yama küçülü yuradı. Bitti her şey tamam, yama ona başım. Bismillahirrahmanirrahim. Gitti bana, üçüncü skorista. Qayilganda bitta takov pajosko bitta bosib ko'ramiz, xudo xolasa azizgina bosib ko'ramiz. Unaqa ko'p ham yurmaymiz, chunki mashina bari orqa privodda ot kuch ko'p bo'lgandan keyin sal upravlaymiz, ya'ni qattiqroq bo'ladi. Shunga hozir sekin qaylamiz. Yamızı karoç, bana bu menge yok. Torz etsem cüddü cüddü cüddü. Kusun
Okey, videonu kodlatken bu siz okey, benimki koru su maşını izleyken zor agam, okey, kostaymasın, cüdü zor yurttu, bradan, vayşşın. Kuvvetli abonelerimize doğru yapıram bir kaldım bu tazginçe, çünkü avtomobil cüdü yem yürüyüşü küçülü, bugün uçum. Avtomobilde normal gazlı baskenliyem, cüdü yem strasını yürüttü. Bize yani maşından togurlap kaylamamızı, yani onu kaylamatken de gazlı basmayamızı, çünkü avtomobil kaylamatken de gazlı bassa bana ketta bittik orası. Agar u bu kimni takos sanmaydi, yo'q bu narsa bo'lsa, bemalol kelasizlar. Okan qaruvchi lyuboylar bilan turmoqlarlar. Bla interes shunda qiziqishga shunda turib ko'radilar. Hech qanaqa pul yo'q, qumor yo'q, boshqa narsa emas bu yerda. Chista dren interes bitta turib ko'radilar. Qanaqa mashina bo'lishdan qat'iy nazar. GTR bo'ladimi, Lamborghini Huracan bo'ladimi, Urus bo'ladimi, farqi yo'q qaruvchi. Lyuboy bilan qo'yib bermanglar. Qo'rqqanda bir balo sinsinlar, lyuboy bilan turmoqlarlar. Lekin yani turaman deb jentrada kelmaylar bolalar. Jentrada kelsanglar lekin mashin uyalish yomondan berasizlar. Shuncha mashina obzor qildik, shuncha 300 soat kuchli, 350 soat kuchli mashinalar ham haydab ko'rganmiz, lekin bunaqa ashushenya bermaydi, chunki bu yerda boshqacha ashushenya ketdi yana. Nafaslar rosta olamiz endi. Chunki nafas ham bo'lmayapti bunaqani. Ketayotganda sizeniga shunaqa yopishtiryapti, garoch. Men sizeniga telefondan yaqin qo'yib olganim sababi chunki avtomobil primom smisli sizeniga takom mixlayapti, lekin bormash sizeniga mixlab qo'ygandan gapirish tugul havo olishga ham anu sal qo'rqmaysizlar-ku, hayajondan havo olishga ham sal cho'chib-cho'chib turasizlar. Çünkü avtomobilni haydayotgan yilida avtomobil berayotgan ashushenya, ya'ni hissiyotni hech qanaqa boshqa avtomobil bera olmaydi. Chunki har birta avtomobil o'zining xarakteri bo'ladi, o'zini takoy emotsiya beradigan joylari bo'ladi. Bunda ham bor emotsiya beradigan joyi juda ham zo'r, lekin gap yo'q. Prosta til ojiz, chunki bu avtomobilni qurgan insonga juda ham kattakon rahmat deymiz va obzorga berdilar shu avtomobil, ishonib bizga haydashga ham berdilar. Chunki bu avtomobilga yana bir bor qaytarib o'tamiz, faqatgina pullari emas, bu yerda mehrlari ham, boshqa va yana bu narsalar ham kelgan, chunki bu yerda sabrli bo'lganlar. Okam, ya'ni o'sha Husniddin aka, mana shu avtomobilning egasi juda ham Alloh rozi bo'lsin, yaxshi insonlar, hech qachon bizga yo'q demaganlar hech narsa bo'yicha. Chunki u buni iltimos qilsa har doim yo'q demasdan xo'p deydilar. Shu kungacha xo'p deb kelganlar. Bundan keyin ham Alloh xolasa xo'p deydilar inshaalloh. Chunki o'zlari tushunadigan yaxshi inson bo'lganlar uchun avtomobillar lyuboy payti so'raganda va misol uchun bir xilla bilsanglar, anu takoy popularniyroq mashina bo'lsa, sal kibr degan kasallik bo'ladi. O'sha kibr degan kasallik bu kimga berilishi mumkin, lekin xuddi shu avtomobilni o'zida ham kibri yo'q va egasida ham kibri yo'q. Chunki anu o'zi gaplashganda ham o'zi prostoy inson bo'lgani uchun avtomobil ham ta ko'rinishidan prostoy bo'lsa ham, lekin mana shu жёстко, короче. Мазыге тома. Вообще, короче, жёстко. Şu kungacha qaysi avtomobilni obzor qilgan bo'lsa ham, lekin bu avtomobildagi hech qaysi bundan oldingi avtomobil bunaqa emotsiya bermagan, ya'ni qanaqa emotsiya? Bu prosta takanu bo'ladi-ku, haydayotgan yilidan Formula 1 avtomobilni haydayotganga o'xshagan emotsiya beradi. Chunki avtomobil ko'rinishidan standartni bo'lgandan keyin bunaqa yursa, vapshe bolalar aka, men sizlarga aytaman, mashina vapshe jostki. Juda jostki. Zo'r ekan, lekin mana buni hozir to'xtatib turib biz sizlarga bitta bu mahluqqa naturalli mahluq, ya'ni qanaqa mustaq shu jirbetsi yuragini ochamiz va yuragi to'g'risida gaplashamiz hozir, sekin to'xtagandan keyin. Lekin to'xtagunicha shu bitta narsani sizlarga aytaman, agar xuddi shunaqa avtomobil qurib
o'zingiz uchun haydamoqchi bo'lsanglar, okalar, bitta gap aytaman, qilsanglar bo'ladi. Chunki avtomobil juda ham zo'r va bu avtomobil beradigan emotsiyani hech qanaqa GTR ham yoki boshqa unaqa zavodskoy sport bera olmaydi bunaqa emotsiyani. Chunki bu yerda alo sizlarga yordam beradigan, ya'ni boshqa hech narsalar yo'q. Ya'ni qanaqa yordam beradigan? Pomoshniklar bo'ladi-ku, hozirgi ko'p avtomobillar, ya'ni shu hozirgi juda ham ko'p avtomobillar shu zavodskoy bo'lgani uchun, zavodskoy sport bo'lgani uchun ko'p narsalarni men daj o'chirib qo'yidiyapman avtomobilni. Akajon uzr, lekin sal o'chirib qo'yidiyotganim uchun shunga noto'g'ri tushunmaysiz, xudo xolasa. Bu avtomobilda bitta narsani bilish kerak, shu bu avtomobil qurilgani bo'yicha, ya'ni qurgandan keyin bunaqa avtomobilni haydasanglar, ya'ni korchda bu в каком смысле корч deyiladi. Sal diskomfort beriladi va boshqa narsalar bo'ladi. A zavodskoy sport sotib olganingizdan keyin o'tta hamma narsa komfort yo boshqa narsalar bo'lgandan keyin уже azgincha nima bo'ladi? Mushkoyli, ya'ni erkaklik sifati yo'qoladi avtomobilda. Bu avtomobil toza mujik. Faqat erkaklar haydaydi, ayol kishi hayda olmaydi. Erkak kishining hammasi hayda olmaydi. Даже men hozir mashinani yaxshi hayda olmadim. Hozir videoni oxirigacha ko'rsanglar, keyin husnidan ekan bitta o'zlari o'tirib bosib ko'ranglar. Operatorni o'tkazib qo'yamiz o'sha yerga. Chunki operator bitta emotsiyani sizlarga aytib beradi yoki men o'zim mana shu yerga sizni yo'q joyga chiqib olaman-da, i yonlarda o'tirib videoga olib, sizlar bilan yana bitta gaplashib ko'ramiz. O'zlari ham bitta haydab beradilar. Mana shu orqaga ham o'tirib olaman bu joyga, lekin odamni qo'rqitadilar, xudo xolasa menimcha. Bugun lekin kortkasini qilib aytganda, avtomobil juda ham zo'r. Hozir esa tushamiz-da, bu mana shu xuddi shu Mustangga yuragini bitta ochib ko'ramiz, xudo xolasa. Mana endi esa sizlar bilan hozir san'at asari to'g'risida gaplashamiz. Bu juda ham chiroyli san'at asari, buni tushungan insonlar bitta ko'ramiz, mana bu yoqqa olib kelib. Bu yerda power collector 421 qo'yilgan. Priora motor, vallari 1.8 qilingan Priora motor, valla boshqa bo'lib turibdi. Mana mana bu yerda 128 receiver, ya'ni bu drosselli avtomobil emas, bu receiverli avtomobil bo'lsa ham bu juda ham kuchli yuradigan. Buni ot kuchi primerni 160-170 daga taqaladi. Undan ko'p emas. Chunki bu yerda atmosferni va orqa privodda bo'lgani uchun avtomobil juda ham zo'r emotsiyalar beradi. Xuddi shu avtomobilning egasi qurayotganda juda ham ko'p vaqtlari ketgan va xuddi shu avtomobilning egasiga ishonmagan bo'lsa ham boshqalar qurib, shunchalik shu O'zbekiston bo'ylab eng kuchli avtomobilni top 10 tasiga kiraman deb, atmosferniklar bo'yicha top 10 tasiga kiraman deb o'ylamaganlar, lekin hozir endi butun Toshkent desa ham bo'ladi, O'zbekiston desa ham bo'ladi menimcha. Atmosferni shahar, garatskoy sport qilingan avtomobillar top 10 taligi bo'lsa, butun O'zbekiston bo'yicha xuddi o'sha 10 talini ichiga kiradigan avtomobil xuddi shu bo'ladi. Bugungi obzorimizdan xudo xolisa o'z nihoyasiga yetkazamiz. Sizlar bilan men o'zim xayrlashaman, lekin sizlar videoni o'chirmasdan oxirigacha ko'rasizlar, chunki xuddi shu avtomobil o'ynagan poygalari bor. Juda ham zilloy avtomobillar bilan qo'yilgan, yutgan joylari ham bor. Endi yutqizgan desa, bundan oldin ko'pchilik TikTokda va Instagramda ko'p video tarqab ketdi, shu xuddi shu avtomobil bitta Nexus 2 bilan yurgani. Nexus 2 bilan yurib, 980 Nexus 2 bilan yurib, to'g'ri, 2 marta yutqizdi, lekin 2 marta yutgan joyi ham bor. Xuddi shu avtomobilda birinchi bosh yutqizgandan Nexuslar yutqizdi bunga. 2 marta 2 kun podrad bosishganda bularni orqa mo'stlari sinib ketganda ham, ertasi kuni yana qilib kelib yana bosishdilar, yutdilar o'tdi ham. Lekin undan keyin Nexus 2 2 kunga yo'q bo'lib ketib, yana nimadir qilgan bo'lishi mumkin. Allohu alam, uni hech narsa demaymiz, lekin o'shandan keyin to'g'ri 2 marta yurganda yutdi Nexus 2. Lekin hali revanshlari ham bor va bu Nexus 2 dan boshqa yana avtomobillar bilan qo'yilgan joyi ham bor. Xuddi o'zimiz obzor olingan mashinalar 767, ya'ni 06 drosselli bilan qo'yilgan, uni ham yutganlar. Nexus 1 1.8 obyomli qilingan Nexus 1 receiverlar almashgan, juda ham kuchli yuradigan Nexus 1 bilan ham qo'yilgan, Nexus 1 ni ham olganlar okam. Bu gapimdan kortkasini undan ko'rasiz, videoni ko'ramiz, oxirida kommentariyada o'z fikrimizni qoldiramiz. Anetdagi narsani bilmaydigan okalar bo'lsa, o'tdagi narsa okalar abarot deyiladi. Ya'ni bu avtomobilda o'zida abaroti yo'q, taxometri yo'q bo'lgani uchun o'tda taxometr qo'yilgan. Kommentariyada agar noto'g'ri javob yozgan bo'lsanglar, shuni bilib qo'yinglar. Sog' bo'lamiz, omon bo'lamiz, videoni oxirigacha ko'ramiz. Sog' bo'lamiz.
Hala hazır Husnur Gəm özler rulge oturup aldılar. Koreslə Husnur Gəm tübü oturup. Короче, вообще такой жесткий. Тебе надо хазы кетты. Yani bir bora qaytarib o'tamiz. Agar onlayn poygalar ko'rgilik kelayotgan bo'lsa, Husnunikiga kiramiz, TikToklariga podpisatsiya qilamiz va onlayn poygalarni nachno, ya'ni Toshkent bo'yicha kechqurungi poygalar ko'rasizlar, xudo xolasa. Ketdim! Yürüyüşü cüdeyen zor. Siz gene bir bana rahmet dinliyiz. Okey. Allah'a olasın.